Bir kishi payg'ambar alayhissalomga o'zining qalbini qattiqligidan shikoyat qilib keldi. Qalbini qattiqligidan hech bir na toat ibodatida bir halovat bor, na yashashida Qur'onni eshitsa ham yig'lay olmaydi. Ba'zida qalbimiz qotib ketadi shunday bo'lib, ha? Ana shuni ham davosini payg'ambar alayhissalom aytgan ekanlar. Qaysi birimizni qalbimiz qattiq bo'lsa, mana shu hadisga e'tibor qarating. Rasulullohning davrlarida ham bo'lgan ekanda, demak, kelib so'rayapti, ey Allohning rasuli, qalbim qattiq nima qilay? Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Imsah ra'sal yatim va at'imil miskin dedilar. Qarang, ikkita ko'rsatmani aytdilar. Birinchisi nima ekan? Yetimni boshini silagin dedilar. Yetimni boshini silagin va miskin